Menimcha qoldi uxlab. Bu yerni qolay eslab. Buvimni boshlab kelay. Xamirini izlayotgandir har qalay. Tug'ildi mana imkon. Oshpaz quyosh qizdirar tosh qozon. Qizartirib pishiray kulcha, yegan desin bo'rsildoq buncha. Chetlari qarsildoq, o'rtasi esa yumshoq. Hayron qolsin mehmonlar, ta'mi o'rmonni eslatar. Mana shunday katta, mazali bo'lar albatta. Chetlari qarsildoq, o'rtasi esa yumshoq. Qizartirib pishiray kulcha, yegan desin